Endi do'stlar, xafa bo'lmaysizlar, bitta kommentariyaga ответ bermoqchiman. O'zi bugun to'g'risi video ham qilganim yo'q. Hammaga assalomu alaykum aka-ukalarim. Juda achchig'imni chiqardi. Shu kuni bilan o'ylab chiqdim. Bu qanaqa inson ekan, Rasul Kusherbayevga shunaqa xatni yozdiki, kommentariyani. Shunaqa asabim chiqdiki, bu endi bilmayman, bironta oqsuyak yozganmi? Yo'q, bir boshqacha bir anaqa taktubi bir boshqacha to'proqdan olinganmi, bilmadim. Kommentariyada yozgan ki, sen bütün Toshkent shahar hokimi bo'lolmaysan, senga emas xullas. Kim bo'lsa seni puling yo'q. Kim bo'lsa sen viloyatdan deb yozishibdi. Endi kelinglar do'stlar, mana shu tepada o'tirgan hozirdi o'zida ham vaqtinchalik Toshkent shahar hokimi bo'lib turgan viloyatdan. Endi kelinglar, davlat rahbarimiz, prezidentimiz Jizzax viloyatida hammamiz bilamiz, qayerda tug'ilib o'sganlar. Hammamiz bilamiz. Bu shunaqa kommentariy yozadiganlar. Senlar sal miyani ishlatgan. Ishlatgan miyani. To'g'risi yomon achchig'im chiqdi. Agar haqiqiy Rasul Kusherbayevni kimligini, nimaligini bilmoqchi bo'lsang, o'shanday kommentariy yozadiganlar, negativ yozadiganlar. Mana pastda men ofitsialli Rasul Kusherbayev ofitsialli o'zini YouTube kanalini tsilkasini qoldiraman. Shuna ustiga bosib, kanalni ichida kechagi efirida ham men chala qo'yganman. To'liq efirda yomon qattiq so'lasol bo'lgan. Qayerlar aytildi, kimlar savalandi? To'liq videoni ko'rmoqchi bo'lganlar kechagi videomda do'stlar. Mana aka, o'zlar Rasul Kusherbayevni o'zini kanaliga kirasizlar do'stlar. Tsilka ustiga bosib, mana kommentariyada ham boshiga qo'yib qo'yaman. Yoki Rasul Kusherbayev rasmiy kanali deb yozsalaring YouTube'da chiqib keladi do'stlar. Mana eshitinglar. Oxirigacha chidab eshitinglar faqat. Nima deyilganligini. Chunki o'zlarining kanallarida prosmotr sal kamroq bo'lgan. Kirib ko'ringlar nimaligini. Kechagi qo'ygan videom chala video edi, ya'ni qisqacha video edi. Rahmat hammaga. Iltimos, mana shunday birovga yaxshilik qilish yoki qo'llab-quvvatlash qo'llaringdan kelmasa, ba'zi bir aka-ukalarimizga tegishli bu narsa, iltimos yomonliklaring ham tekmasin. Yaxshilik qila olmayapsizlarmi? Yomonlik ham qilmanglar. Rahmat, salomat bo'linglar.